50 millionli o'yin boshlandi. Dostonbek, xush kelibsiz. Kesalmasangiz qaytarasiz, kessangiz qoldi. Va'da va'da, gap gap. 50 million so'mlik, o'rtoqlar, ko'ringlar. Shu cho'ntakda o'zida qolib ketadi. Dostonbek, xush kelibsiz. Ketdik, давай. Nima deysizlar, akalar? Xolis fikr. Dilshodjon, nima deysiz? O'zi ham ko'rib. Bu. Ko'chami. Chich uchirib qo'yasiz bundan, a? Xudoga tavakkal. Birga bir, Dostonbek. Yaxshi, 50 million g'olibi bor. Birinchi g'olib katta summali 2025-yilda. Yaxshi, Dostonbek. Yaxshi! Yaxshi! Qoyil, qoyil. 50 million so'm. Dahshat! Elshod aka, nechi pulini berasiz? Elshod aytdi, olib tashlang. Elshod 10 million so'm. Bering mana shu yerda o'zida, mana shu yerda o'zida. Qoyil, qoyil, qoyil. Elchodjon, 2025-yilda 50 million so'mlik g'olib. 50 million. O'rtoqlar, mana. Shubha bo'lishi mumkin. Qo'yamiz 1 kilo 60. Olib tashlaymiz 1000 gramm. Kesib olib qo'yamiz 910. Dostonbek. Nafaqat 50 million yutdingiz. 50 million просмотр li video. Bitta layk urib turib video jo'natib tashlaymiz. Yaxshi, o'rtoqlar.